Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun Dehqon bozorining yonida bir etajli hol joyimiz sotiladi. Bu joyimizni срочно sotish kerak. Turgan yerini tushuntiraman hozir. Bu ko'chani bilasizlar, ismi ko'cha deb aytiladi. Varanda kadastr, bu yon tarafimizda Dehqon bozor. Hamma biladi. Bu joyimizni yiqib tashlab do'kon etsanmi, ofis etsanmi, olgan odam o'zi biladi. Turgan yeri dim zo'r. U oldana mashinalar o'tib turibdi ana. Xullas, joyimizda gap yo'q. Bismillah deb boshlaymiz обзор imizni. Eshikdan ham demirli eshik, ichana giramiz. Bismillahirrohmanirrohim deb ichana giramiz. Kirganda eshikni bir koridorga giramiz. Bu yerni yana кухня deb qo'yibdilar. Gaz plita, умывальник, кухонный. Yon tarafimizda shkaf. Yon tarafimizda котел yana. Bu yon tarafimda bir ulli zali bor yana. Obunachilar, uyimizga yaxshilab e'tibor beramiz. Bu yon tarafimda yana bir ulli spalnisi bor yana. Ikkinchi etajlardan yana polka etib qo'yibdilar. Oynasi пожарный xotakari ham. Bu yon tarafda shunday bir kladovkasi bor. Kimga kerak bo'lsa, kim qiziqsa, ekranda mulk egasining nomerini qo'yamiz. Joyimizni akkab ko'rsatamiz. Bu yerga gap yo'q, turgan yer ham dim zo'r. Kelsangiz o'zingiz yaxshilab ko'rasiz. Esa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tibor uchun rahmat.